uyni sotib to'lasham birga bo'lar, lekin vazir janoblari o'ylayotgandir, tinchgina shularni aytib yursam bo'lmasmidi ya deb. Bu ham bir taxminda. Hozir esa e'tiboringizni Qashqadaryo viloyatidan tayyorlangan lavhaga qaratmoqchimiz. Qarshi tumani Nukrobod mahallasida ikki qizni Gentra avtomobili urib ketgan, Qarshi tumani hokimining qarindoshi edi degan videolar tarqaldi. Xo'sh, mas'ullar qanday munosabat bildirdi bunga? Qarshi tumani Saxtapiyoz mahallasida istiqomat qiluvchi 11 hamda 14 yoshli qizaloqlar aynan tumandagi Nukrobod mahallasiga savdo markaziga savdo qilish uchun kelishadi va ishlarini bitkazib o'zlarining uylariga qaytayotgan vaqtda aynan yo'lning mana shu qismidan yuqori tezlikda harakatlanib kelayotgan Gentra rusumli avtomashina ularni urib yuboradi. Joriy yil 15 avgust kuni soat taxminan 21:40 lar atrofida Qarshi Beshkent yo'lining Nukrobod mahallasi hududidan o'tuvchi qismida avtohalokat sodir bo'ldi. Shundan so'ng ikkala qizlar ham tuman tez tibbiy yordam bo'limiga olib kelingan. Hozirgi vaqtda 11 yoshli bemorimizni aholi reanimatsion holatda, IVL apparatda 15 minut oldin operatsiyadan chiqildi. Miyada gematoma olib tashlandi. Viloyat neyroxirurgiya mutaxassislari kelib operatsiya o'tkazishdi. 15 yoshli bemorimizda kuzatuvda yelka suyagida siniq belgilari bor, aholi o'rtacha og'irlikda. Tarmoqlarda tarqalgan video xabarlarda 11 yoshli qizning onasi Gentra rusumli avtomashinaning haydovchisi voqea joyidan qochib ketgani va u haydovchi Qarshi tuman hokimi jiyani ekanini iddao qilgan. Ushbu xabarlarga oydinlik kiritish maqsadida mas'ullarga mikrofon tutdik. Tuman hokimimiz hech qanday aloqasi yo'q. U fuqaroni, Mirishkor tumani fuqarosi u kishi. Holat kuzatilgandan birdan kelib tumanda shifoxonaga kelib bemorda ahvoldan xabarlashganligi sababli shunday gap chiqqan bo'lishi mumkin. Ayni vaqtda avtomashina jarimalar maydonchasidan joy olgan. Mazkur holat yuzasidan Qarshi tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, avtohalokat sodir bo'lgan joyda ijodiy jamoamiz bilan kuzatuv ishlarini olib borar ekanmiz. Deyarli mashinalar yo'lning aynan mana shu qismida umuman yo'l qoidalariga amal qilmasliklariga guvoh bo'ldik. Yuqoridagi mudhish avtohalokat esa aynan manzildagi birinchisi emas. Mana shu svetoforga qarab turib, yo'l qoidalariga rioya qilishmaydi. Bu rioya qilishmaganligi asosan meni taklifim birinchi o'rinda kunduz kunisi agar foto radar qo'yilsa sherga, mana shu shofyorlarimiz mana shundan hayiqqanda ham o'z tezligini pasaytirib, yo'l harakat qoidalariga rioya qiladi. Ayni vaqtda jarayonlar tuman hokimi nazoratida ekanligi ma'lum qilindi. Avtohalokatga uchragan qizlarning oila a'zolari esa intervyu berishni istamadi. Qo'shimcha surishtiruv harakatlari davom etmoqda. G'olib Amirov Jamolnazarov, Markaziy studiya.